Эми кыймылдап атасың. Сура, укам, берем сага. Канча баш берди? 9 баш, э? 9 баш берди. 9 баш койлор. 9 баш козусуну саттым. 9 баш койго. 9 баш койго 2000 доллардан сурап атат кардар. Койдун ээси 7000 доллар куруптап атат. 2300 берейин, ака. Бериң. Бериң, ака. Бериң, ака. Ошо, ука, мен айткан бо. Сага майли, өтүп берейин. Туура келсе ал. Толук тегиз 3000 сомдон болсо ал. Разымын десең, бир секеден текшерип ал. Мен карталардын баарын берем. 3000 сомдон болсо, ука. Разысыңбы? Береке болдубу? Ма? Көңүлдөн чыгып разысыңбы? Болду, болду. 3000 доллардан куруп кетти. Канча? 9 башпы? 9. 9 баш. 8 тиш бирөө, бирөө 6 тиш, 4 тиштен калган 4 тиш, 1 2 тиш бар, э? 3000 доллардан ар бир кой кетти. Ошо кармап аткан козу 100 000 сомго кетти, сомго. Калган койлор 3000 доллардан кетти. 3000 доллардан сатылды койлор. 9 баш беле салак эди. 9 баш 3000 доллардан сатылды, жүктөлүп атат. Нияз, чоң эмне кылдың? 9 баш кой 3000 доллардан кетти, но козу 100 000 сомго сатылды. Нияз, чоң кочкор эмне кылдың? Салахидин каяка кетти бу койлор? Советский жамаасы. Советскийге. Базар койгон советскийге. Базар кылган жамаасы. Астыра кайда деп коюң. Алдыра кайдан эне? Кайда? 70 эле жакшы баба. 6 айлык козу. 6 айлык козу, 5 айлык. 75ке чейин кетти. Жок, марттык кылып кой, туугандар алыстан келипти. 75 Козу жакшы экен, 6 айлык козу. Туура эмес. Биз ачка кетели. Могу 2 ай мээнет кылып туруп эле 100дөн өткүзсө. Каерден келди козу? Казакстан келдиби? Жүрөңбү? 75 кылып берейин. Жок, кыйналып. Не, жыргал. Мындай кылчы, болду, сен тарап эле болоюнчу. Көңүлүңө түшүп, мынча түшүп берем деп болду. Жок, ошого аз бол сен дагы. Аракасын бер. 74 миңге 6 айлык. Же киргизип Сен мында тартып коюнчу туугандар, а? Тартып коюнчу козу. Я мындай кылчы, козуну тартып коюнчу. 6 айлык козу экен, Таластан келди. 74 миңге баа болду. Линия кандай бу? Танкер линия. Танкер линия деген 6 айлык козу. Бою 1.90 бар го, 90дан бийик бизде. 90 бийик, э? 90го жакын. 90. Жакшы өсүп тур. Берекесин берсин. 45 000 сом. Мына, эй, эл келип мен 40 сурады мына. 5000 бер дедилер, 5000 бердим, ака, туурабы? 1000 сомдон соода кылганым жок мен. Мына 45 000 сом. Тартып бар араге. Бериң эке. Эй, рас. Эне бала козу. Бар, шу акам айтып калды, 47 бер деп. Бар, 47 бер. Усансызбы, ака? Ачтыңбы бура келди? Бериң дейм, ака. Кичине болсо мен ам сатам эркекче. Менден алган адам мындай ыраазы болуп бере турган болсун акчаны. Сатыңар. Бер, бер. Э, андай кылба, саттың, ака. Бар, бар, ака. Э, ака, сата берсең, ака, кыйылбай. Али. Ака, сиздин сөзүңүздө 2000 кошуп койдум мен. Э, мен тарапта эле болгула да, ака. Сен тарапта. Жок, 2000 коштум, ака. Бериң, ыраазы болуп. Кел. Бакча, ака, андай кылбаң, ака. Базар кызыганда урсаң, ака. Жакшы, 60ка бер. Кааласа сат, кааласа сатпа. 50 000 сом пул берем. Сата алдыңбы? Сата алдыңбы? Эми сата алдыңбы, ака? Сатсаң ана, сатпасаң жок. Өзүң айткан неме кылып берем. Расың, ака. Бар, бар. 80 эмесми? Кой бер. 50 миңге сатылды козу болсо. 50 000 бол. Сатамы? 40ка жол коюп бере аласызбы? Канча бердиңиз, аксакал? 40 000 болсо бересиң мына. Бериң, аксакал. Адам кызы кайтыш жок. Эми кызып калды. Бердиңизби? 40 миң козу. Бериң. Mana shu. Yo'q, qo'sha turgan xo'z yo'q. Aka bering. Bersangiz oling, talaga qaytish yo'q. Qaytish yo'q. 40 ming bo'lsa, 40 mingga sotib oldi shu qo'zi. To'g'ri, ortiqcha. O'shalar oldin. Ачка 38 бериң мына. Сизге жана кылып, саметкен жана кылып алып. Бериң ошо 38-ти алып. Мындай кылабыз эми, жок. Эле 37 берем. Бер. Мен карап тур. Мен карап алмам бе. Мына ажеке сиз майдаламаң. 500 сом кошуп экөөң 5000. Ооба, туруп алды, туруп алды. 37,5 мына. 500ден экөө Сиз да эчтеке эчтеке болбойсуң. болбойсуз, 500 сом, сен да эчтеке болбойсуң. Бер эми. Ана 4,5 айлык козу сатып алды. 37 500ге. Берекет ама. Биз койдан туrak шундай иштетели мына. Базар курган 25 октябрь 2025 жыл. Арасан ярмарка. Нина Танкер. 25 октябрь 2025 жыл. Базар курган ярмаркасында эң алдыңкы кочкорлордун бири. Эки тиш. Карчыгы өтө кенен. Эки тиш кочкор. Бою метрдей, метр чыгып калыш керек. Кочкор жашы канча? Жаш 4 тиш. 4 тиш экен. Ийне чүйүскө, э? Чүйүскө карталары бар. Билем картасын көрсөтчү. Карта. Классность канча? Неси? Классность. Булар жазган эмес, немеде өткөн эле. Козу кезинде бериптир да бу. Козу кезинде. Ойнот элек. Козу кезинде бериптир. Бою канча бою? Бою 1.7. 1.07 экен. Кулагы 21. Кулагы 21-22. Салмагы тартылган эмес. Кулагы кууттан чыккан кулагы. Так, козу тууралуу маалымат берчи. Уландын небереси. Уландын небереси Курамай внук болуп калат, э? Эне жагы айсберг. Эне жагы айсберг. 8 айлык. 8 айлык февральский быйыл, э? 2025 жыл. Февральский. Баасын айтып кой. Баасын ушу 10 миң доллар болсо беребиз. Баасын 10 миң доллар дейт. Быйылкы 2020 жакын, кулагы 21 плюс 22 жакын. Бою 90га жакын, кулагы 21 ашык 22 экен. Февральский 2025, баасы 10 миң доллар дейт. Буландинден Курамай внук небереси. Карабалтадан келиптир. 25 октябрь 2025 жыл базар курган Арасан ярмарка. 25 октябрь. Ассаламу алейкум. Бүгүн жакшы өзүбүздүн кородон соода болду. Бул инибизде. Буландиндин небереси Туман деген белгилүү кочкордун баласы болуп калат прямой. Өзүбүздүн кородон чыккан. Баасы бир порттер 10 миң доллар болуп атат. Ар кимибиз ар кандай ой менен бааладык, ачык эле сөз. Ушул врачкага буйрусун. Бүгүнкү ярмаркадан кийинки кечки соода. Азыр түн болуп калды, 1:30 почти. Ушул именно буюрсун. Больницаны ачып койгула. Жалал Абад жамаатына кетип атат. Линиясы. Линия Блондин линиясы башы барып 80 барат. Общий 80 айтып атат. Машалла, машалла, машалла. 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 Жакшы, жакшы колдордон алып.